So'nggi yillarda trendga aylanayotgan Tecno va Infinix smartfonlari haqida bizga nimalar ma'lum? Hozir shular haqida gaplashamiz. Tecno va Infinix smartfonlari bir kompaniyaga, ya'ni Transition Holdingga tegishli hisoblanadi. Kompaniyalarning va'da qilishicha smartfonlarning umri 3-4 yil deb aytiladi, lekin bunga ishonib qolish kerak emas. To'g'ri, kompaniya issiqlikni kamaytiradigan qalinroq plataga, katta radiatoriga juda ham katta pul tikishadi. Shuning uchun arzon bo'lsa ham qizib ketmaydigan smartfonlarni ishlab chiqarishadi, lekin ularning umri doim uzoq emas. Masalan, Android ichida mashhur bo'lgan Samsung yoki Xiaomi kompaniyasi yangilanish kafolatini eng kamida 4 yildan 7 yilgacha beradi, lekin Infinix va Tecno smartfonlari 2 yilgacha ham kafolat bera olmaydi. Smartfonlarga arzon segmentdagi eng yaxshi protsessorlar joylanadi. Masalan, MediaTek G hamda Helio seriyasini agressiv optimizatsiya qiladi. Ayniqsa, PUBG, Free Fire shu kabi o'yinlarda smartfon o'zini juda ham yaxshi ko'rsatadi. Kameralarga keladigan bo'lsak, raqamlar juda ham katta. 108, 64 megapiksellik kameralarni bizga yetishadi, lekin bu yerdan bitta sir bor. Smartfonlarda sun'iy intellekt juda ham agressiv ishlaydi. Shu sababli yorug'lik yaxshi bo'lsa zo'r chiqadi, lekin qorong'ulikda anchagina parod qilib qo'yishadi. Smartfonlarning eng katta afzalligi uning narxida. 200-250 dollar evaziga siz yuqori flagman darajasidagi kuchni qisqa muddatga olishingiz mumkin. Agar siz budjetingiz cheklangan bo'lsa va vaqtinchalik foydalanib turish uchun sal yaxshiroq smartfon izlayotgan bo'lsangiz, bu smartfonlar sizga mos keladi, lekin uzoq yillik kafolatli hamda ishonchli brend smartfonlarni xarid qilaman desangiz, yaxshisi Samsung yoki Xiaomi xarid qilganingiz ma'qul.